Sizlar bilan bugun bu talisman Ex Nihilo haqida gaplashamiz. Bu hid sirli inson obrazini gavdalantiradigan parfyum hisoblanadi. Haqiqatdan sepganingizda boshqalarda bu kim ekan degan taassurot uyg'otishi mumkin. Birinchi nok, mandarin, bergamot, imbir notalari bilan, sitrus hidlari bilan sizni energiya bilan uyg'otadi. Atirning yuragida apelsin guli hamda George Wood notalarini uchratsangiz, uning asosiy notalarida muskus, kedr, akigalavud hamda odamlarni jalb qiladigan ambrofix formulalarini uchratishingiz mumkin bo'ladi. Judayam yumshoq ishlangan, yoqimli, me'daga tegmaydigan, yoz fasli uchun maslahat beraman. Ham ayollarimizga, ham erkaklarimizga to'g'ri keladigan parfyum. Quyib berish narxlarimiz va bilasizlar, biz Buyuk Britaniya kompaniyasi bilan ishlaymiz. Atirlarni оптом ga kilogramm kilogramm olganligimiz sababli bizda atirlar narxi ancha hamyonbobroq. Lekin shu kunlarda mani xursand qiladigan ko'p voqealar bo'lyapti. Klientlarimiz, original atir sepadigan klientlarimiz bizdan probaga olib ko'rib, bilasizlarmi, originaldan ko'ra sizlarni atirlaringiz bizga ko'proq ma'qul tushdi degan отзыв lar kelyapti. Bu biz uchun judayam katta yutuq, judayam katta yutuq, chunki biz sifatiga максимально e'tibor qaratyapmiz. Haqiqatda sifati zo'r, ishlatib ko'ring. Agar ma'qul bo'lmasa, bizada almashtirish yoki qaytarib olish xizmatlari mavjud, доставка to'lash sharti bilan.